وعدتك ألا أحبك، ثم أمام القرار الكبير جبنت. وعدتك ألا أعود وعدت، وألا أموت اشتياقا ومت. وعدت مرارا وقررت أن أستقيل مرارا، ولا أتذكر أني استقلت. وعدت بأشياء أكبر مني، فماذا غدا ستقول الجرائد عني؟ أكيد ستكتب أني جننت، أكيد ستكتب أني انتحرت. وعدتك ألا أكون ضعيفا وكنت، وألا أقول بعينيك شعرا وقلت. وعدت بألا وألا وألا، وحين اكتشفت غبائي ضحكت. وعدتك ألا أبالي بشعرك حين يمر أمامي، وحين تدفق كالليل فوق الرصيف صرخت. وعدتك أن أتجاهل عينيك مهما دعاني الحنين، وحين رأيتهما تمطران نجوما شهقت. وعدتك ألا أوجه أي رسالة حب إليك، ولكنني رغم أنفي كتبت. وعدتك ألا أكون بأي مكان تكونين فيه، وعدتك ألا أكون بأي مكان تكونين فيه، وحين عرفت بأنك مدعوة للعشاء ذهبت. وعدتك ألا أحبك، كيف وأين وفي أي يوم تراني وعدت. لقد كنت أكذب من شدة الصدق، والحمد لله أني كذبت. وعدتك ألا أتلفن ليلا إليك، وألا أفكر فيك إذا تمرضين، وألا أخاف عليك، وألا أقدم وردا، وألا أبوس يديك. وتلفنت ليلا على الرغم مني، وأرسلت وردا على الرغم مني، وبستك من بين عينيك حتى شبعت. وعدت بألا وألا وألا، وحين اكتشفت غبائي ضحكت. وعدت بذبحك 50 مرة، وعدت بذبحك 50 مرة، وحين رأيت الدماء تغطي ثيابي تأكدت أني الذي قد ذبحت. فلا تأخذيني على محمل الجد، مهما غضبت ومهما انفعلت، ومهما اشتعلت ومهما انطفأت. لقد كنت أكذب من شدة الصدق، والحمد لله أني كذبت. وعدت بإلغاء عينيك من دفتر الذكريات، ولم أك أعلم أني سألغي حياتي، ولم أك أعلم أنك رغم الخلاف الصغير أنا، وأني أنت. وعدتك ألا أحبك، يا للحماقة، ماذا بنفسي فعلت؟ لقد كنت أكذب من شدة الصدق، والحمد لله أني كذبت. لقد كنت أكذب من شدة الصدق، والحمد لله أني كذبت. Seni sevib qolmaslikka so'z bergan edim. Ammo bu buyuk qaror qarshisida ojiz qoldim. Qaytib kelmaslikka va'da bergandim, ammo qaytdim. Sog'inchdan kuyib o'lmaslikka va'da bergandim, lekin
jon taslim qildim. Qayta so'z berdim, endi bo'ldi, to'xtataman deb. Biroq to'xtaganimni eslolmayman. Men o'zimdan-da katta narsalarga va'da berdim. Ertaga gazetalar men haqimda nima yozarkin? Bilaman, aqldan ozganim haqida yozadilar. Bilaman, halok bo'lganim haqida yozadilar. Sening qarshingda ojiz bo'lmaslikka va'da bergandim, biroq ojiz qoldim. Ko'zlaringni maqtab ash'orlar yozmaslikka ont ichgan edim, ammo yozdim. Nihoyat ahmoqligimni anglaganimda ustimdan kuldim. Sochlaringga e'tibor bermaslikka va'da bergandim, ammo sochlaring tun kabi yoyilganda hayratdan qichqirib yubordim. Qanchalar sog'insam ham ko'zlaringga parvo qilmaslikka ont ichgan edim, ammo ularning yulduzdek charaqlab turganini ko'rganimda titrab ketdim. Senga maktub yozmaslikka qasam ichgandim. Biroq qasamimni buzdim, yozib qo'ydim. O'zimga o'zim va'da berdim, tasodifan bo'lsa ham duch kelib qolmayman deb, ammo sen qayerga taklif etilsang ortingdan boraverdim. Seni sevmaslikka va'da bergandim. Nega va'da berdim hayronman. Haddan ziyod rostgo'yligimdan yolg'on gapirib qo'ydim. Yaxshiyamki yolg'on gapirdim. Tunda qo'ng'iroq qilmaslikka va'da bergandim. Bemor bo'lsang xabar olmaslikka, xavotir olmaslikka, senga achinmaslikka, gul yubormaslikka. Biroq qo'ng'iroq qildim o'zimga qarshi. Xavotirlandim o'zimga qarshi. Gul ham yubordim o'zimga qarshi. Unday qilmayman, bunday qilmayman deb va'dalar berdim. Nihoyat ahmoqligimni anglaganimda kuldim. Seni qurbon qilishga 50 martalab so'z berdim, ammo kiyimlarimni qon qoplaganda aslida seni emas, o'zimni o'zim qurbon qilganimni sezib qoldim. Shuning uchun iltimos, so'zlarimni jiddiy olma. Qanchalar g'azablansam ham, qanchalar alangalanib so'ngra so'nsam ham, men haddan ortiq rostgo'yligimdan yolg'on gapirdim. Xudoga shukr, yaxshiyamki yolg'on gapirdim. Va'da bergan edim, ko'zlaringni xotira daftarimdan o'chiraman deb. Biroq bilmas edimki, shu bilan o'z hayotimni o'chirar ekanman. Bilmas edimki, aslida sen men eding, men esa sen. Seni sevmaslikka va'da bergandim. Qanchalar ahmoqlik. Nima deb qo'ydim o'zi? Men haddan ortiq rostgo'yligimdan yolg'on gapirgan edim. Xudoga shukr, yaxshiyamki yolg'on gapirgan edim. Seni sevib qolmaslikka va'da bergandim, ammo kechir, va'damning ustidan chiqa olmadim. Yaxshiyamki va'damni bajara olmadim. Alhamdulillah.